Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Mana xudo xohlasa jempenimizni alohida o'zini обзор qiling deyishdi. 1.80ligi, 1.80ga 1.30ligi xudo xohlasa o'tayam baquvvat, har bitta detal o'zi uchun chiqqan ekan, har bitta detal. Mana xudo xohlasa ko'rishlaring mumkin. O'tayam baquvvat. Xudo xohlasa buni akkumulyatorlarini kim qachon olsa, akkumulyatorni o'shanda yangi qo'yib berilar ekan. Shunaqangi deb aytishdi. Mana birkalari, ramalari, umuman har bitta oddiy balon ham Jempen zavodda o'ziga chiqargan. Oddiy balonni ham. O'ta yumshoq balon, 4.5 ga 12 bo'lar ekan, o'ta yumshoq. Yumshoqligi. Mana bortlar ko'tarilgan holati, ichlari, o'ta ramalar baquvvat, sifat endi a'lo darajada. Birinchi o'rinda sifatga e'tibor berilgan. Baquvvatlik. Hammasi birgalikda uyg'unlashgan. Bunda motor quvvatlari 1.5 ming bo'ladi. 1.5 ming haqiqiy originali bo'ladi 1.5 mingda. Holatlar. Mana hujjatlar, o'zini sertifikatlari, hamma narsasi, kaskasi, dog'li zaryadlar, panellar bor. Hamma narsasi o'zida. Inshaalloh.